Yüksek texnologiyalar, ilmiy ishlanmalar yaratish, bu borada malakali mutaxassislar tayyorlash, jahon axborot texnologiyalari bozorida munosib o'rin egallash hayotiy zaruratga aylandi. Mamlakatimizda ham izlanuvchan, yangilik yaratishga astoydil bel bog'lagan ana shunday yoshlar uchun ko'plab imkoniyatlar yaratilmoqda. Innovatsion g'oyalar ustida ish olib borayotgan yosh ixtirochilarimiz va ularning ishlanmalari bilan yaqindan tanishamiz. Doimo insonlar yashash tarziga yengillik, qulaylik yaratish maqsadida amalga oshirib kelinayotgan yangilik, narsa buyumlar, qurilma va o'zlarining g'oyalari orqali ixtiro va kashfiyotlar qilishlariga sabab bo'lgan. Yosh ixtirochimiz taklif etayotgan loyiha orqali ham hayotimizda oz bo'lsa-da yangilik, qulaylik amalga oshishiga guvoh bo'lishingiz mumkin. Hozirgi kunda biz Optima Best Plus kompaniyasi bilan birga hamkorlikda ish olib boryapmiz. Ular plastik materiallardan bolalar o'yingohlar ishlab chiqarishadi. Texnika jihatdan ular Kalovetslar yoki katta qurilish firmalariga dubl mixlar ishlab chiqarishadi. O'sha mixlarni biz bardoshliligini, qancha yilga mustahkamligini yoki mana Kalovets quvurlarini qancha yukka mo'ljallanadi, masalan, necha yilga bardoshliligi, mahsulot tejamkorligini ham biz hisoblab chiqarib berishimiz kerak. O'zbekiston miqyosida olib qaraganda ko'p qurilish joylarida firmalarida Kalovetslar beton, temir beton aralashmasidan tayyorlanadigan xomashyo bilan quriladi. Qurilish jarayonida ko'p kuch, vaqt va mablag' talab qiladi. Misol uchun bitta Kalovetsni qurish uchun kran olib kelishingiz kerak, uni joylashtirishga ancha ko'p mablag' kuch ketadi. Hozirgi kunda xuddi shu materialni o'zgartirish, misol uchun ko'p Yevropa mamlakatlarida qo'llanilyapti bu narsa, plastmassali kalovetslardan foydalanishyapti. Buni mustahkamlik darajasini biz shuni hisoblab chiqarib berishimiz kerak. Chunki beton qancha yilga, qancha kuchga bardosh bera oladi plastmassa. Plastmassani agar tekis yuzadan tashkil qiladigan bo'lsa, unda mustahkamligi kam bo'ladi. Agar biz kompozit materialdan yoki qovurg'alarni qancha razmerlarda chiqarib beradigan bo'lsak, qancha o'lchamlarda chiqarib beradigan bo'lsak, o'sha mustahkamligini qanchagacha oshira olamiz. Shu narsani biz hozirgi kunda maqsad qilib qo'yganmiz. Kanalizatsiya quvurlari va uning suv yig'iluvchi inshootini barchamiz yaxshi bilamiz. Uning beton mahsulotidan tayyorlanishi ham hech kimga sir emas. Yosh ixtirochimiz taklif etayotgan loyihada esa bu kalovets plastmassa materialdan tayyorlanishi ham mumkinligi taklif etilmoqda. Uning qulayliklari va o'ziga xos jihatlari haqida hozir bilib olamiz. Har bitta xonadonda oqova tizimi baribir bo'lishi kerak. Shuning uchun hozirgi paytda o'sha kalovetslarni beton kalovets qilishdan ko'ra plastmassali kalovets qilish har bitta xonadon uchun mablag' tarafdan ham ancha qulay. Chunki uni olib kelish kranni o'rnatgandan ko'ra mana plastmassalini bitta odam yoki ikkita odam bitta chuqur qovlab joylashtirish ancha oson joylashtirish. Xo'p, misol uchun bitta xonadonda oqova tizimi xonadon ichida bu plastik material hozir ko'chalar uchun, mashina yo'llar uchun mo'ljallanmagan, uy sharoiti uchun, hovli uchun, misol uchun, maysazor uchun mo'ljallangan holatini ko'rsatadigan bo'lsak, plastmassa ancha yilga betonga nisbatan to'rt barobar ko'proq yilga chidab beradi. 400 yilgacha ham plastik material chirimaydi. Agar shuni biz mustahkam qiladigan bo'lsak, beton darajasigacha olib chiqishi mumkin mustahkamligini. Kompozit materiallardan agar uni ishlab chiqadigan bo'lsak, ham vaqtdan yutamiz, ham mustahkamligini oshiramiz. Ham uni o'rnatishga bo'lgan ketadigan mablag'lar ancha ekonom bo'ladi. Plastik kalovetsimizni yig'ilish jarayoni bu xohlagan uzunlikdagi, xohlagan chuqurlikka joylashtirishimiz mumkin. Qancha chuqurlikda qancha yer sathi qancha siqishini ham uni hisoblab chiqarib berishimiz kerak. Chunki yer qatlamini qaysi hududlarida, misol uchun, gruntlarni shag'al yoki toshlardan tashkil topganligini hisoblab, qaysi hududlarda qaysi chuqurlikkacha tushirishimiz mumkin, shuni aytib bera olishimiz mumkin. Plastmassa materialdan tayyorlangan bu kabi kalovetslar yengil, qulay, arzon bo'ladi. Samaradorlik ham ancha yuqori deydi ixtirochimizning yana bir do'sti Ro'ziqul Normamatov. Yanada mustahkamligini oshirish yordamida plastmassa kalovets beton listining o'rnini bemalol bosa oladi. Bizning kalovets qopqog'imiz o'sha plastmassadan qilingan kalovets qopqog'i. Biz buni ko'rishimiz kerak mustahkamligini bunga qanaqa nagruzka tushganda o'sha nagruzka ta'sirida
bardosh bera oladimi, ustuvorligini saqlab tura oladimi, o'shani analiz natijasida tekshirib berishimiz kerak bizga. Va bu talabga javob bergandan keyin bu sekin ishlab chiqarishga yetadi va shundan keyin asosiysi bizga bu tekshirib berishimiz kerak bo'lgani bu asosan deformatsiyasi, bardoshli nagruzkasini tekshirib berishimiz kerak. Misol uchun inson 100 kilolik yoki 150 kilolik inson chiqqanda o egilib bukilib ketmaydimi yoki sinib ketmaydimi? O'shalarni biz isbotlab berishimiz kerak. Bu programma paketi yordamida u tayyor obraz esa biz asosan bu texnologiya yangiligi shunaqaki, oldingi obrazlarda tayyor bitta obraz yasalgan, unga nagruzka qo'yilib, asosan ishlab chiqilgan, keyin nimaga ketgan. Bunda biz programma paketi yordamida uni tayyor obrazni yasamasdan turib, 3D modelini o'zidan bu ishlab chiqarishga ketishdan oldin buni tekshirib berishimiz mumkin. Ya'ni oldindan bu ishlab chiqmasdan oldin buni tayyor modelini yaratib berishimiz mumkin. O'zbekiston Milliy universitetining mexanika va matematik modellashtirish yo'nalishi tadqiqotchi izlanuvchilari hisoblangan ushbu ixtirochilar izlanishda, tajriba sinovlarida davom etmoqda. Amaliy jihatdan ba'zi ishlab chiqarish korxonalari bilan ham hamkorlik o'rnatishgan. Ishning yakuniy natijasi, yutuq va kamchiliklar ham oldinda. Bu hozir ustiga misol uchun 100 kilo ta'sir qilganda, mana bu qizarib turgan joy, bu o'zi nagruzkani mana deformatsiya ko'rinib turibdi. 1.2 santimetrga egilgan bu hozir. Bundan ham ko'proq yuk ko'taradi. Hozir 1.2 santimetr bunga normal plastmassaga. Agar dalcha undan oshib ketadigan bo'lsa, bu sekin-sekin ustuvorligini yo'qotishni boshlaydi. Bunda material soyasini o'zgartirish kerak yoki bunga qo'shimcha parametrlar berib, mustahkamlikni oshirish kerak bo'ladi. Eksperimentdan qulayligi bu bizga misol uchun eksperiment o'tkazish uchun bu tayyor bitta obrazni biz olishimiz kerak bo'ladi. Uni stanoklarda quyib, tayyor detal olinadi va bu eksperimentga berish uchun unga yana qo'shimcha xarajatlar, uni ishlab chiqarish yana qo'shimcha xarajat ketadi. Vaqt ham talab qiladi, misol uchun 1 kun, 2 kun vaqt ketishi mumkin. Biz buni tayyor kompyuterda modelini yaratgan holda bir kishi o'zi bemalol bitta xonada o'tirib, hamma dalillarni rasmlarni chiqarib berish mumkin. 1 kun yoki maksimum 2 kun. Natijalar eksperiment bilan bu tayyor obrazlar bilan taqqoslangan. Aniqligi 0.100 dan 1 yoki 0.1000 dan 1 aniqlikda bu juda katta muammo emas. 0.1000 dan 1 aniqlik bu o'zi usmo tushadi degan. Tayyor realni eksperiment bilan kompyuterdagi model. Bemalol buni tatbiq qilish mumkin kompyuterdagi modelni ishlab chiqarishga realni jarayonda. Asalari inson hayoti uchun juda foydali mahsulot asal yetkazib berishini bilamiz. Ammo hayotimiz uchun nafaqat asalning, balki asalarning o'zidan ham yana ko'plab jabhalarda foydalanish mumkinligini bilmaymiz. Ushbu moddalarning qanday olinishi va foydalanish jihatlari haqida yosh ixtirochimizdan bilib olishingiz mumkin. Men tadqiqotimning mavzusi mahalliy xomashyo manbalari asosida yangidan-yangi dorivor manbalari yaratish umumiy maqsadim hisoblanadi. Shu maqsadda mahalliy xomashyo manbasi hisoblanuvchi asalarlar, ya'ni asalarchilik xo'jaligida chiqindi sifatida chiqindi hisoblangan o'lgan asalarlardan men xomashyo manbasi sifatida foydalanaman va uni asosida dastlab xitin va uni asosida biologik faolligi yuqori bo'lgan fitozan moddasini ajratib olaman. Fitozan asosida hozirgi kunda juda ham ko'p biologik faolligi yuqori bo'lgan turli xil manbalar, turli xil materiallar ishlab chiqarilmoqda. Bulardan misol uchun biz fitozan asosida olingan plyonkalar bioparchalanuvchi va bakteriya va zamburug'larga nisbatan faolligi yuqori bo'lganligi uchun oziq-ovqat mahsulotlarini saqlanish muddatini oshirishda juda ham muhim ahamiyatga ega. Shuningdek, fitozan asosida urug'larga ishlov berish orqali urug'larni unumdorligini va turli xil bakteriyalarga yoki bo'lmasa turli xil kasalliklarga nisbatan chidamliligini oshirish maqsadida keng qo'llaniladi, ya'ni qishloq xo'jaligida. O'zbekiston Milliy universiteti izlanuvchisi Nozima Habibullayeva ustozi ko'magi bilan katta loyiha ustida ish olib bormoqdalar. Xitin va xitozan moddalari olishning o'zgacha usullari va avval ushbu moddalar olingan mahsulotlardan emas, olinmagan mahsulotlardan sinovlar o'tkazilmoqda. Meni tadqiqotim mavzusi bo'yicha asalari asosida dastlab xitin va uni asosida xitozan ajratib olaman va xitozanga biologik faolligi, bakteriyalarga nisbatan faolligi juda ham yuqori bo'lgan kumush, shuningdek selen, biologik faolligi yuqori bo'lgan selen elementlarini bog'lash orqali kompozitsion materiallar olish bilan shug'ullanaman. Hozirgi vaqtda
Va bu menda dastlabki xitozan moddasi va bu uni asosida olingan kumushli xitozan nanokompozitlar. Xo'p, kumushi o'zini bakterial va antibakterial xossasi yuqori bo'lganligi uchun undan ko'p tibbiyotda keng foydalaniladi. Ayni shu maqsadda men ham kumushdan foydalandim va uni asosida kumushni bog'lash orqali kompozitsion material olishda ish olib boryapman. Va bu olgan moddalarimiz strukturalarini o'rganish maqsadida hozirgi kunda rengen fazaviy XRD rengen strukturaviy analizdan foydalanmoqdaman va bu asosda uni rengen struktur analiz qilish orqali uni fazasini, strukturasini aniqlash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bugungi kungacha asalaridan olinayotgan xitin va xitozan moddalaridan ko'plab turdagi foydali mahsulotlar olish joriy etilgan. Ular sonini va sifatini oshirish, chet eldan import sifatida olib kelinadigan mahsulotlar o'rnini bosuvchi, tan narxi arzon mahalliy mahsulotlar ishlab chiqarish orqali kattagina samaradorlikka erishish maqsad qilib olingan. Shuningdek, biz yangi tashkil qilingan molekulyar va hujayra biotexnologiyasi laboratoriyasida shuningdek boshqa xil turli xil apparatlar mavjud. Misol uchun, atomli silovli mikroskop yoki bo'lmasam gel filtratsiyali xromatograf yoki bo'lmasam Raman spektroskop, IK spektroskopiya kabi turli xil usullar mavjud. Va bu usullar orqali, bu priborlar orqali men moddamni haqiqatdan ham sintez qilganligim va bu orqali turli xil yangi xulosalar olishi mumkin va bu orqali jahon standartlariga muvofiq men moddamni haqiqatdan sintez qilingan yoki qilinmaganligini va shuningdek u qanaqa biologik faolliklarni namoyon qilishi mumkinligi haqida dastlabki xulosalar olishim va men uni amaliyotda qo'llashim mumkin. Shu maqsadda hozirda analiz amalga oshirmoqdamiz, ya'ni uni strukturasini aniqlash maqsadida. Xitozanni o'zi tibbiyotda foydalanishiga keladigan bo'lsak, jarrohlikda so'riluvchan, ya'ni organizmga so'rilib ketuvchi jarrohlikda qo'llaniluvchi iplar olishda foydalaniladi. Yoki bo'lmasam, uni asosida dieta, parhezshunoslikda turli xil xolesterolni o'ziga bog'lab olishi hisobiga parhezshunoslikda ham keng foydalaniladi. Eng quvonarlisi Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti kimyo fakultetida tadqiqotchilar olib borish uchun barcha sharoitlar yaratilgan maxsus laboratoriya tashkil etildi. Unda izlanuvchi tadqiqotchilar o'z tahlillari, amaliy ishlanmalari jahon standartlariga mos zamonaviy jihozlar yordamida olib bormoqda. Xitozan asosida olingan boshqa xil moddalar, misol uchun turli xil kompozitlar yoki bo'lmasam turli xil gellar olinmoqda. Ulari biologik faolligi juda ham yuqori. Shuningdek, xitozan asosida olingan plyonkalarimiz tibbiyotda qon to'xtatuvchi vosita sifatida foydalaniladi. Chunki hammamizga ma'lumki, biorganik moddalar, ya'ni tabiiy obyektlardan olingan moddalari organizmga so'riluvchanligi va organizmga moslashuvchanligi yuqoriligi uchun xitozanni aynan shu tibbiyotda qo'llanilishi juda ham muhim ahamiyatga ega va shu maqsadda undan qon to'xtatuvchi vosita sifatida avvaldan keng foydalaniladi. Qishloq xo'jaligida urug'larga ishlov berishda, shuningdek, xitozan asosida oqova suvlarini tozalashda ham foydalaniladi. Chunki xitozanni xilatlanish xossasi juda ham yuqori bo'lganligi uchun keng miqyosda oqova suvlar tarkibidagi turli xil og'ir metallar, misol uchun kadmiy, qurg'oshin, smog kabi zaharli va og'ir metallari o'ziga xilatlash orqali suvlarni tozalashda keng foydalaniladi. Navbatdagi loyihamiz ham sizni befarq qoldirmaydi. Ixtirojimiz Azizbek Jovliyev tomonidan taqdim etilayotgan loyiha ham kimyo fani doirasida amalga oshirilmoqda. O'rta nitrofenon moddasining metal ionlar bilan kompleks hosil qilish xossasi haqida so'z yuritiladi. Mening bitiruv malakaviy ishimning asosiy maqsadi o'rta nitrofenolni sintezi va uni o'sha
hosil qilgan ortonitrofenol sintezi uni metal ionlari bilan kompleks hosil qilish xossasini tekshirish. Bilamiz, o'zi kimyoviy jarayonlar borganda ortonitrofenolni neytrallash reaksiyasi kam unumli va reaksiyaga kirish qobiliyati past bo'lganligi bilan ifodalanadi. Ya'ni reaksiyamizda olinayotgan mahsulotimiz unumi kam bo'ladi. Bizning bitiruv malakaviy ishimizning asosiy maqsadi ularni metal ionlari bilan kompleks hosil qilishni tekshirish va uni ortonitrofenolni chiqish unumini oshirish. Adabiyotlarda berilishi va reaksiyani qilib ko'rishsa, unumni eng maksimal foizi 60%gacha chiqadi. Biz o'sha unumni 90 balkim 100%gacha olib chiqish niyatimiz bor. O'shaning uchun o'zimiz ilmiy izlanishlar olib bormoqdamiz. Bu yerda 3 xil idish ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bular 3 xil ortonitrofenol emas, hammasi bir xil, faqat tozalik darajasi har xil. Ya'ni o'sha olingan reaksiyani mahsuloti yoki neytrallovchi agentlarni qo'shilishiga qarab 3 xil chiqqan. Misol uchun mana bu eng toza ortonitrofenolimiz deb tasavvur qilsak, bu o'sha fenolni oddiy suyultirilgan nitrat kislotasi bilan neytrallash reaksiyasi natijasida olingan ortonitrofenol. Bular boshqa neytrallovchi agentlar yordamida neytrallash reaksiyasida olingan ortonitrofenollar. Bularni o'sha reaksiya ketgan yoki ketmaganini tekshirib ko'rish uchun bizga UEF yoki o'sha EK, ya'ni infraqizilnur spektri asboblari kerak bo'ladi, uskunalari. O'sha uskunalar yordamida biz reaksiyamiz borgan yoki bormaganini yoki tozalik darajasini yoki o'sha funksional guruhni bor yo'qligini tekshirib ko'ramiz. Ya'ni biz fenolga NO2 nitro guruhni kiritishimiz natijasida o'sha reaksiyamiz bor yoki yo'qligini tekshirib ko'rish uchun EK spektrdan foydalanamiz. Olib borilayotgan tadqiqot natijasida yaxshigina samaradorlikka erishiladi. Nitrofenollar DNK va RNKni bir-biridan ajratish uchun foydalaniladi. Bu haqida batafsilroq yosh ixtirochimizning o'zlaridan bilib olamiz. Bilamiz, hamma narsa iqtisodiy jihatdan barqaror bo'lishi kerak, ya'ni qo'shilgan moddalarimizni unumi, ya'ni tan narxi chiqayotgan moddani tan narxiga nisbatan yaxshi bo'lishi kerak. Ancha yillar olingan sintez natijasi bo'yicha maksimal 60% yoki 80%gacha olib borilgan. Hozir biz ularni unumini yuqori qilish uchun 90-100%gacha harakat qilyapmiz. Bunda chiqayotgan unumda o'sha ortonitrofenolda unumdorligi oshadi, ya'ni biz qo'shayotgan fenolga nisbatan unumdorligi oshadi va uni kompleks hosil qilgandan keyin o'sha halqaning reaksiya kirish qobiliyati qanaqa o'zgaradi? O'shani tekshirib ko'rishimiz mumkin. Yoki para yoki meta holatlarda boshqa funksional guruhlar kiritib, o'sha moddalarni reaksiya qobiliyati oshish yoki kamayishini kompleks hosil qilgan holatda tekshirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yoki misol qilib aytsak bo'ladi, ortonitrofenolni misol uchun ba'zi bir metal ionlari uchun sifat reaksiyalovchi modda sifatida ham olib ko'rsak bo'ladi. Misol uchun ba'zi bir temir ioni uchun qizil rangni berish mumkindir yoki mis ioni uchun sariq rangni. Demak, ortonitrofenolni o'sha metal ionlari uchun sifatlovchi, ya'ni sifat reaksiyasini beradigan agent sifatidan foydalanishimiz mumkin. O'sha maqsadimiz. Ortonitrofenolni hayotda foydaliligi asosan o'sha ekspertiza jarayonlarida DNK va RNKlarni bir-biridan ajratib olish uchun ishlatilar. Ya'ni kam foizli eritmalari o'sha foizini yoki pH muhitini foiziga qarab, pH muhitini ko'rsatkichiga qarab DNK RNKni bir-birlaridan ajratib olishimiz mumkin bo'ladi yoki ko'proq bo'yovchi moddalar sifatida ham ishlatilishi mumkin. Bilamiz, aromatik halqada NO2 bilan nitro guruh ushlagan guruhlarni barchasini bo'yovchi moddalar sifatida, bo'yoq sifatida ham ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Uni o'sha bo'yoqni mustahkamligini oshirib beradi. Ya'ni o'sha misol uchun olingan bo'yoqda mustahkam, ko'proq vaqtga chidamliligini oshirib beradi va buni tozalik darajasi bilamiz, o'sha qo'shilayotgan komponentni tozalik darajasi albatta muhim texnologiyalar uchun, sababi o'sha qo'shilayotgan vaqtda ko'proq foizli qo'shamiz va bizga chiqayotgan moddamiz ham yuqori unum bilan chiqqan bo'ladi. Ya'ni buni tasavvur qilsak, misol uchun 60% tozalik darajasidan 1 tonna emas, 80%ligidan 700 kg qo'shish orqali ham bemalol reaksiyani amalga oshirish mumkin. Ya'ni tozalik darajasi ham, chiqayotgan unum ham biz uchun katta muhim bo'ladi sanoat ahamiyati uchun. Globallashuv, axborot texnologiyalari davrida yashayapmiz. Bunga kunda har tomonlama rivojlangan mamlakatni barpo etish uchun esa eng avvalo uning axborot texnologiyalari va shu sohada ildamlayotgan yoshlarga e'tibor qaratish lozim. Yangilikka intilgan yoshlarimiz porloq ertamizning garovidir.